Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, men sizlarga juda ham zo'r bo'lgan model voy Dreamer degan mashinani tanishtirib o'taman. Bu mashinamizning narxi 75000, o'lchamlari 5315 ga 1985 1820, juda ham katta avtomobilimiz. Juda ham katta elektromobil. Minivan kichik 7 o'rindiqli, 4WD, 4 ta tortadi, bitta zaryadga 475 yuradi, batareya sig'imi 82 kWh. 435 ta ot kuchiga ega, 508 da 100 ga chiqadi. Juda ham kuchli mashina. 360 kamera bor, ko'rinishi mumkin tashqi dizayndan juda chiroyli ishlangan. Ali tog'iga biron joyga olib damilgani eng qulay elektromobil desa ham bo'laveradi. 255 ga 50R20 tortadigan zo'r mashina bu. 360 kamera bor. Eshiklari avtomatik ochiladi, yon eshiklari. Uni orqa tomondan ko'rinishi juda ham to'g'ri ishlangan. Mana eshik avtomatik ochiladi. Mana bagaj avtomatik ochiladi. Yana ko'rdinglar. Mana bu yerda pastda bu yerda damlaydigani yelim qutisi narsalar bor, agar balon teshib qolsa bemalol damlab yana ketsa bo'laveradi. Bu o'rindiqlar tushadi joyga, ya'ni bu tushib to'r o'rindiqli bo'ladi, orqada yana keng joy bo'ladi. Mashina puliga arziydi. Mana eshigi ochiq holatda hozir. Bu ikkita o'rindiq qulayliklar juda ham ko'p. Mana hozir bir chekinib boshlayman. Birinchidan bu mana bu orqali siz o'rindiqni ko'tara olasiz. Kachat qilganda bu o'rindiq sekin ko'tariladi. Bu yerdan mana hatto oyog'i ham chiqadi. Aynan uzoq yo'lga maza qilib dam olib ketadigan joyda, O'zbekistonda Samarqand yo 1000 km uzoq-uzoqlarga aylanadigan joylarga borsanglar juda ham zo'r. Oldiga, orqaga hamyonlari bor. Bu yerda qo'li tushadi, qo'l qo'ygani. Mana o'tirgandan keyin eshikni yopamiz, bu yerni tugmasdan. Salonni ko'ring, e'tibor bergan bo'lsanglar, rangi ham juda ham chiroyli. Hozir chiroqlarimizni yoqib olamiz. Bu yerda siz orqa tarafda kamerasi, konditsioner, pechka va uning kuchlanishini va tepani boshqarsa bo'ladi. Lyukda ochiladi oynasi ham mana. Bo'ldi. Bu oldi tarafda oynasi ochiladi, bu yerdagi faqat pardasi ochiladi. Mana bu yerdan narsa qo'ygani ochiladi. Juda ham zo'r. Hozir men orqamda massaj bo'yapti o'rindiq. Mana. O'rindiqni hozir oddiy holatiga qaytardim. O'rindiq mana massaj qilyapti. Bu o'rindiqni massaj qilish ilochi holatda ko'rinadi. Bu yerda sovutish, massaj qilish, isitish, juda ham 3 xil programmalari bor. Juda ham zo'r ishlangan. Juda ham zo'r. Bu tomonida o'rindiqda kichkinagina cho'ntakcha bor. Bu yerga telefon yo nimadir solingan, ikkala tomonda ham bor. O'rtada yo'lak bor, orqaga o'tish uchun. O'rindiqlar oldiga suriladi. Mana biz buni yana joyiga qo'yib qo'yamiz. Juda ham chiroyli ishlangan. Bu yerda ikkita podstakannik yo 12 volt USB port, tez zaryadga ham bor. Bu yerda uzun bitta joy bor. Musor yo bironta narsa sovsa ham, sovib qo'ysa ham bo'laveradi. Bu yerda cho'ntagi ham juda ham chiroyli ishlangan.
juda biznes klass mashina. Xo'sh, bu yerda o'tirgan odamga juda ham qulay hisoblanadi, chunki agar oldida hech kim o'tirmasa, bu o'rindiqni yig'ishtirib, oldiga kirgizib yuborib, oyog'ini bemalol cho'zib, maza qilib domonib ketsa bo'ladi. Hozir endi men sizlarga haydovchini o'rindiqni ko'rsataman. Bu yer ham juda chiroyli ishlangan. Eshikni ochishimiz bilan bu yerda Voyag Free deb yozilgan joy buni deya yonib turadi chiroqlari. O'tirishimiz bilan atmosfera boshqacha. Bu yerda juda ham chiroyli ishlangan. Rol tilojas. Bu yerda multirol hamma yoqlari zo'r. Bu yerda 3 ta planshet, bu yerda hamma vazifalarni bajaradi desa ham bo'laveradi. Eshikni ochish maxsus funksiyalari bor, masalan, musiqani yoqsak, hozir ko'rsatib o'taman men sizga. Mana musiqani degan chuchu yonida diodlar yonadi. Aynan kechqurunda juda ham zo'r hisoblanadi. Hozir musiqani o'chirib qo'yamiz. Tezroq kamaruji yonmadi. Bu yerda o'zini yemdan emas, doim yonib turadi. Buni rangini ko'k, yashil, qizil qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerda bir kuchuk juda ham chiroyli. Bu yerda besprovodnoy zaryadchik. Mana u ko'rib turganingizdek, skorost juda ham chiroyli. Uni qo'limizga qo'yib, mana bu yerda tugmasi bor. Uni bosib turib, oldiga orqaga qilaveramiz. Bu yerda parkovka, ruchnoy, avtohold. Hamma yog'i bor. Bu yerda konditsioner pechka boshqariladi. Bu yer bar. Juda ham chiroyli model. Bu yerdan biz oynalarni ochib yopsak, yordam chaqirish, hattoki eshiklarni ham yopib ochsa bo'laveradi. Mana. Bu yerda solnechniklar oynasi bor. Endi oldini ochib ko'rsataman. Bu yerda dashentam bor. Mana ochdik. Hozir oldida kichkina bagajda bor. Qolgani yopilib yuborilgan. Juda ham chiroyli model. Murojaat uchun telefon raqamlari 90-li 39 52 67. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.